Zakirova, qo'lingni to'g'ri qilib o'tir. Nimaga shu ustoz senga yopishib olgan? Sani kelin qilmoqchi bo'lgan o'qituvching. Mana shu qizga seni uylantirmoqchiman. Qo'ying oyi, o'zi tanimagan qizingizga mani uylantirmoqchimisiz? Ye, o'quvchim 2 yildan keyin maktab bitiradi. Зато o'zim kontrolga olganman, yeb qo'ymaysan. Hamma o'g'il bola, qiz bola o'tirasan. San bu bilan o'tirasan, san Rushan bilan o'tirasan. Zakirova, san o'zing o'tirasan. Zakirova nima ovqat qilib ketdi? Norin. Ha, yaxshi, tishlari ham yaxshilab o'rgatgan o'qituvchisi. Zakirovaga 3 qo'yib yuborasiz, ustozi. To'rga tortadi-ku. Hozir unga yaxshi baho qo'yadigan bo'lsangiz, o'qishga qiziqib qoladi. Institutga kiraman deydi. Menga unaqa qiz kerak emas. Men o'zim kelin qilmoqchiman. Ana fizikadan ham 3 qo'ydirib kelyapman. Qo'yib yuboribsizchi. Zakirova, doskaga chiqing. O'zbekiston madaniyati juda ham qadimiy tarixga borib taqaladi. Qadriyatlarimiz Boshini necha ming yurarkan asrlar yaxshi. oldindan Bu mani o'g'lim Iskender Buildings'da yangi mezbon loyihasidan uy olgan. Aytmoqchi bo'lganim, kimni kelin qilsam alohida chiqarib yuboraman de, Zakirova. Zakirova, san qolasan. Voy, ustozim, man 5 qo'ydim. Hamma bola ketib, keyin ketirasan. O'g'lim rashk qiladi. Zebo, Zebo, maktabimizgacha sovchilar kelishibdi. Sani sinfingni so'rashyapti. Yo'q, ha, yuringchi. Mana qiz qanaqa? Juda yaxshi oiladan, to'g'ri tanlov. Bunisichi? Bu ham rosa odobli, aqlli qiz. Bunisichi? Yo'q, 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 buni kelin qilmanglar. Tishini yuvmasdan keladi. Maktabdagi hamma bolalar bilan gaplashib tashlagan. Qo'rovlaka ham qolmaganlar. O'zi Damas taqatmaydi. Hamma damaschilar bilan gaplashgan. Umuman buni kelin qilmanglar. Astag'firulloh. Kim shu qizni kelin qilar ekan, a? Hattoki tishini ham yuvmas ekan bu. Voy, nima hamma mani yomonlab ketyapti? Endi mani kim kelin qiladi? Xafa bo'lma, qizim, men seni kelin qilaman. Rostdan kelin qilasizmi? Man kelin qilmasam, seni hech kim kelin qilmaydi, bilib qo'y.